Bugun karis qaynonam va karis erimga mukbang qilamiz. Qani, men tayyorlagan ovqatlar bugun ularga yoqarmikin? Opa. Opa. Ye, opa. Yiqilib tushdilar. Meni ularga achchiqlik qildim. Opa, onang. Opa. Opa. Ke. Bugun karis erim ishga bormasdan men bilan konfet olishga rozi bo'ldilar. O'zlari ham rosa talantlilar. Instagramni juda yaxshi ko'radilar va har doim meni поддержка qilib keladilar. Qaynonamga ham kontent olishlarim juda yoqadi. Bugun karis qaynonam va karis erimni o'zimizni Andijon polkasiga o'ynatmoqchiman. O'ynang, o'ynang. Mama o'ynang. Надоел уже. Onang. Nino. Siya, siya. Ha, Nino. Siya. Oy, oy, man уже, mama. Endi bo'lsa karis oilam bilan birga reklama olamiz. Eshitdinglarmi? Bavi mahsulotini professional kir yuvish geli chiqibdi. Любой rangdagi kiyimlarni top-toza qiladi. Yag'ir ketmaydigan dog'larni ham ketkazib beradi. Nimagadir bugun karis erimni topolmayapman. Hozir sizlar bilan qidiramiz. Yo'q, bu yerdan. Voy, bu yerda ekan. Ya пошел ya, ya, tinchlik bormi ya, kontent, kontent, shetda ham olgin, tualetda ham olgin kontent. Kontentga, kontentingga sani boy qoldi. Gangnam Style.